Turk to'rasida 33 hukm. 1. Tengri yaratuvchi bitta. 2. Kim Tengridan baraka topishni xohlasa, bandasiga yolvormasin. 3. Davlat, Xokon, Tengri. 4. Bitta qinga ikkita qilich kirmaydi. Bir qiz ikkita erkakka berilmaydi va bir budun ikkita to'raga yo'l qo'yilmaydi. To'ra noyo, hukmlar keskin va qonundir. Kimki to'raga ishonmasa, u odam turklikdan chiqadi. 5. Hech kim to'radan ustun emas. Bu birlik va birlik uchun. 6. Cho'pon suruvdan, oiladan, Xoqon jangidan so'raladi. 7. Har bir askar xotiniga, otiga va posatiga g'amxo'rlik qiladi. 8. Har turk faqatgina ota-onasiga, bobolariga egilib turishi mumkin. 9. Yaqinlari quchoqlab qo'shnilarini siylashi kerak. 10. Har bir inson yolg'on gapirmaydi. 11. Kim mulkini o'g'irlasa, shuncha pul to'laydi. Hisobni mol-mulkini yoki hayoti bilan so'rashga haqlari bor. 12. Xotinlari yoki bolalarini zo'rlagan kishi o'ldiriladi. 13. Kim qayerda ishlashidan qat'iy nazar, xiyla, nayrang bilan ishlasa, darhol hisobni so'raladi. 14. Urushdan qochgan kishi do'zaxga jo'natiladi. 15. Agar dushman omonlik tilasa, qilich urilmaydi. Asirlar sizda qolishni xohlashsa, boshpana bering. 16. Isyon chiqarganlarning boshi kesiladi. Da'vogarga huquq beriladi. 17. Hech kim hech kimdan ustun bo'lmaydi. Sizning na oq tanligingiz boshqa qora tanli, sariq tanli va qizil tanlilardan ustun emas. 18. Siz nafrat va kibrdan yiroq bo'lasiz. 19. Zulm qilganlarga rahim shafqat ko'rsatilmaydi. Mazlumlar himoyalanadilar. 20. Ojizlar, kasalmandlar, bolalar va ayollar haqlari ustundir. 21. Qizingizni u xohlamagan odamga bermaysiz. Sovchi Xoqon bo'lsa-da. 22. Turk keraksiz deb daraxtlarni kesa olmaydi. Suvini ifloslantirmaydi. 23. Turk bilmaydigan narsasini maslahat qiladi. Bilib turib bilmaganday ko'ringanga jazo beriladi. Bilganlar bilan maslahatlashasiz. 24. Bugungi ishingizni ertaga tark etmaysiz. 25. Kamchiliklarni ko'rmay turib, kamchiliklarni qidirmaysiz. 26. Kuchli bo'lsangiz kechiring, kuchsiz bo'lganingizda sabr qiling. 27. O'tmishingizdagi xatolarni kelajakka bog'lamang. 28. Qilgan yaxshiliklaringizni unuting, sizga qilinganini unutmang. 29. Hamma adolatli ishlaydi. 30. Nima qilsangiz ham, doim mahkama qilishingizni yodda tuting. 31. Millatingiz uchun begona bo'lmang, yaxshi ipakka chiroyli so'zlarga aldanmang. 32. Xoqon adolatni yuqori tutishi va to'ra bo'yicha yashashi kerak. Agar to'ra yo'qolsa, davlat yo'qoladi. Agar davlat bo'lmasa, xalq xizmatkor bo'ladi. 33. Ey turkning og'iz janoblari, ey millatim, eshiting. Agar moviy osmon qulamasa va yer yorilib ketmasa, sizning vatanni va to'rani kim ham buzishga kuchi yetadi? Silkening va o'zingizga keling. Turkiston xabarlari kanalidan.